Hammaga salom. Samarqand shahridan 35 kilometr uzoqlikda Zominga dam beradigan joy borligini bilarmidingiz? Bu joy Urgut tumanining Omon-Qo'ton milliy tabiat bog'ida joylashgan. Milliy tabiat bog'iga kirish narxi odam boshiga 15 ming so'm. Bu yerda siz eski Ipak yo'lini, Toshlar qirolligini, Hazrat Ali toshini, ming yillik chinorni va yana bir qancha turistik obyektlarni ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari piknik uchun juda zo'r joy. Manzaraga gap bo'lishi mumkin emas. Havosini tozaligini aytmasa ham bo'ladi. Nafas olib to'ymaysiz. Ko'rib turganingizdek bu yerda kamalak ham ko'rishingiz mumkin. Hozirgi paytda kamalak ko'rish bu bir baxt. Undan tashqari bu joyga kelaverishda 30 dan ortiq dam olish maskanlarida dam olishingiz va kitob tandiridan bahramand bo'lishingiz mumkin. Bu joyning lokatsiyasini Telegram kanalimda qoldiraman. Obuna bo'lishni unutmang. Yanada yangi joylarga sayohat qilish imkoniyatini qo'ldan boy bermang.